Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun 6 oktyabr 2022 yil. Mana Moskvada Targoviy Center Beliya dacha IKEA Ashan. Juda ham probka yo'llar. U tarafiga sadovat bor mana IKEA Ashan Targoviy Center juda ham katta. Mana juda ham probka yo'llar Moskvada. Ana shunaqa probkalar bor. Bor emas, почти каждый день. Mana juda ham qiziq dizaynda qo'yilgan. Havo sovuq, yomg'ir yo'q lekin. Lekin sovuq havo. Juda ham sovuq, shapka kiyish obязательно. Palto kiyish obязательно. Bo'lmasam sovurib ketadi. Judayam chiroyli eskalatorlar. Judayam stranno, katta targ'oviy center, lekin odam yo'q. Judayam kam odam. Mana igrovoy xonaga katok bor. Mana bega bolachalar o'ynashga o'yingoh. Judayam hayratlanarli, negadir odam yo'q. Bugun payshanba. 6 oktyabr. Mana eskalator 2-chi etajga chiqadigan joy. Joy emas, yo'l, короче. Mana bu telefon, televizor sotadigan magazin. Вот это да, я в шоке дейди-ку, Руслан. Mana robotni yasab qarab qo'yibdi mana bu Detskiy mir magazini. Mana magazinning ichiga juda ham chiroyli karusel. Mana bu yerga Detskiy etval, что ли? Hamma Detskiy narsalar. Mana antiqa, mana bu Detskiy mir magazin. Igrushkalar. Juda ham vibr katta. Juda ham chiroyli. Mana kuklalar. Katta katta kuklalar. Mana eng chiroyli kuklalar. Juda ham chiroyli. Mana antiqa antiqa igrushkalarda haykalchasini qo'yib qo'yibdi. Qo'yil qolish kerak. Mana odam bo'yi. Mana bu kal kuklalar ham bor, kalcha. Uf, mana bu da juda ham chiroyli ekan. Juda ham chiroyli, juda ham antiqa. Juda ham chiroyli kuklachalar. Mana мягкие игрушкачалар. Очень красивые, очень-очень красиво. Juda ham antiqa narsalar bor. Mana o'g'ilbachalarga mashinchalar. Juda ham chiroyli. Menimcha juda ham kachistini. Mana juda ham antiqa o'yinchoqlar bor, antiqa. Juda ham qiziq, razamaza tomoshasi bo'ladi. Mana robotchalar. Короче, yo'q narsaning o'zi yo'q. Bu yerda Moskva deb qo'yibdi, Moskva. Lekin faqat pul bo'lish kerak. Mening hamma joyda pul bo'lish kerak. Pul bo'lmasa juda ham qiyin hamma joyda yashash.
Mana juda ham qiziq o'yinchoqchalar, juda ham chiroyli. Juda ham antiqa. O'zim ham ko'rib hayron qolyapman, aziz obunachilarim.